ساري كون قزلة بكون سلا بلا عن جاي بقول كريم على خاقة جاب لا شمس سلقي بكون كورس مخش بول يا محصولات لارم نان برا كريه دا جد ديم سبب إشلات لا ديان كل كريم لارا دان برا أينان مانا شكرا نشتا بول عدا بو داف داف كابايا سيدي يعني داف دوفت كامبانيا سي تيجي شلي بوليان بي بي ساب يعني يوش بولا لارنا صون خدنا بيرو جدي يعني لكن بوجود يعني بو مجان جاب وزق لاندروش بر كريم كل كريم خدقة كيلا ديان بس كيش بر صون ما جدا جدا بغاتي عطر خدقة كيلا وجب بولي جبر قلانة كيلا وجب كل كريم وزيشلات كورستان عوني اكين جبر محصولاتم حقا ديان تانشتري سلان اكين جبر محصولاتم خام كريم محصولاتم لوتس بلوم كامبانيا سي يعني ميدي فلور كامبانيا سي تيجي شلي بوليان بر كل كريم بنيان حاضر خد جدا يام زور بوليان داش كلز كشلات كان زنكي اتر بوليان ما ديل يام بر سوالارنا تودروچه جدا يام اجاي بر كل كريم اند üçüncü محصولاتımız üçüncü محصولاتımız جي جي كامبانيا سي تيجي شلي بوليان كل كريم بو جدا يام اجاي بر پرفیشنال نی كل كريم حسابلانا ده بو پرفیشنال نی كل كريم ما جي جي كامبانيا استا سوغه كيگان و اند حاضر üçte محصولات حقيقه فكرلارم ايتيب اوتما قزلار Endi birinchi mahsulotimiz bilan boshlaymiz. Ya'ni Dove Doft kompaniyasini bu qo'l kremi nimaga kerakligi haqida. Qo'limizni juda ham kuchli darajada oziqlantirish vazifasini bajaradi va bilamizki, juda ham tiniq, chiroyli, muloyim, tekis qo'limiz bo'lishini hammamiz xohlaymiz. Mana hozir aynan mana shu ko'rinishi bu esa mana qo'limda juda ham ko'p miqdorda qo'yib ko'rsatyapman. Rangi shunaqa oq va qo'lga qo'yilayotganda ham juda ham yaxshi qo'ysa bo'ladigan bir mahsulotlardan biri hisoblanadi azizlar juda ham yoqtirasizlar va eng muhimi edi juda ham kuchli va yaxshi namlantiruvchi mana 10 balli sistemamdan 8 ball beradigan bir mahsulotlarimdan biri aslida hidini ham hisobga oladigan bo'lsam 8.5 ball beradigan mahsulotlardan biri sababi men buni o'qishga borayotganda qo'yaman asosan bari bilan o'qishga borayotganda o'qishdan chiqayotganda men har 4 soatda bir qo'l krem ishlatadigan odam sifatida mana shunaqa qilib surganimda har doim mana so'rashadi qanaqa narsa u nima natija kelyapti nima edi rasmga tushirib olsam maylimi ko'p shunaqa o'rtoqlarim o'shaning uchun juda ham sevimli mahsulotlarimdan biri даже o'zbekistondan yaqinda kelgan bir qiz bor edi kursdoshimizni ayol edi nimadir bo'lib qolib bir uchrashib qolganimizda yaxshi kelishib gaplashib qolganimda aynan qo'l kremi surtdim bexosdan chunki u manda anaqa bo'lib qolgan nima deydi o'rganish bo'lib qolgan qo'l kremimni surtdim u bilan xayrlashayotganimda manda sekingina maylimi qo'lingizga surtgan narsangizni rasmga tushirib olsam deganda nega deb so'raganda hidi juda ham zo'r ekan atirni qo'ydingiz deb o'ylasam siz qo'l krem qo'ydingiz degan manga rosa anaqa qilib ikkalamiz ham kulgan edik lekin hidi rosa zo'r umuman tasavvur ham qilib bo'lmaydigan darajada masalan juda ham ko'pchiligimiz atirlar sepamiz masalan tanamizga yoki kiyimlarimizga sepganimizda ham bu darajada juda hidi kelmaydi ishonaveringlar juda juda zo'r hid keladi faqat muammo shunda bu qo'l kremi qo'yib turib kutmasdan turib ovqat qilmanglar hid o'rnab qolishi mumkin o'shaning uchun ham shu taraflarni birozgina hisobga olib ishlatganda super bir mahsulotlardan biri qizlar endi ikkinchi mahsulotimizga o'tamiz ikkinchi mahsulotimiz ham mediflor kompaniyasiga tegishli bo'lgan bir mahsulot lekin buni grammi aytmayman buni grammi 50 mg bu ham 50 mg buni narxi 7 dollarga teng sketka bo'lganda buni narxi esa 3 dollarga teng ya'ni 3 dollarlik bir mahsulot qo'lga qo'yilganda buni ham rangi oppoq lekin bundan ko'ra farqi shundaki bundan farqi shuki buni qo'ygan vaqtimda juda ham yaxshi tarqaladi o'zginasi ham butun qo'lingizga tarqaladi lekin buni tarqalishi birozgina qiyinroq birozgina nima deydi yopishqoqligi u darajada yaxshi emas lekin bu oziqlantiruvchi bu esa namlantiruvchi hisoblanadi o'shani hisobidan bunga beradigan ballim 5 va 5.5 ballar atrofida lekin hidi juda juda zo'r hidi juda qoluvchi hidi ajoyib bo'lgan mahsulotlardan biri agar hidini hisobga qo'shadigan bo'lsak 5.5lar 5.7 5.8lar atrofidagi mahsulotlardan biri hisoblanadi azizlar endi keyingi mahsulotimiz keyingi mahsulotimiz GG kompaniyasiga tegishli bo'lgan professional bir qo'l kremi grammi 40 mg teng va hidiga keladigan bo'lsak qizlar hidi krem hidi keladi qanaqa krem pudraviy kremlarni hidi keladi ko'rinishligi juda chiroyli buni juda bogati ko'rinishga ega bo'lgan bir qo'l kremi juda ham kuchli oziqlantiruvchi hisoblanadi juda kuchli namlantiruvchi hisoblanadi va hozir mana hozirgi ko'rinishi oq rangda bu ham aynan oq rangda buni ham teriga tarqalishi hali aytdim birinchi ko'rsatganimga nisbatan buni ham tarqalishi biroz qiyinroq ya'ni qo'l butun jam qo'lga yetkazib beraman degunizcha ko'proq ishlatishingiz va ko'proq tezroq tugaydigan mahsulotlar sirasiga kiruvchi bir mahsulot 10 balli sistemadan sifati bo'yicha 8 ball beruvchi bir mahsulotlarimdan biri hisoblanadi qizlar endi aytib o'tmoqchimanki agar nima deydi haqiqatdan ham
pulu borra insanlar bolsa bir mara bundan işlət olursun çünki sifətini yəni zor tez tüyə qoyan belə qulu juda yaxşı nəticələr alış ilə mümkün buna məhsullardan bir qol kremlərini yana juda yaxşı nəticə alış üçün qol ilə qol kremi qoyub oturub yəni sürüb oturub biror bir nə deyirlər biror bir salafanli narsani qo'l ilga kiyib tursinglar, kutib tursinglar qo'lqopchalinglarni va 10-15 daqiqadan keyin salafanni o'vorib, uxlasinglar rosa zo'r ta'sir qiladigan bir mahsulotlardan biri qizlar. Endi qo'l krem aynan nima uchun ishlatishimiz kerak? Oddiy shu qo'limiz yorilmasligi uchunmi yoki chiroyliroq ko'rinish uchunmi deydigan insonlar uchun bir narsani aytib o'tdik. Organizm aslo o'zi ishlamaydi. Ya'ni masalan, men yaxshi turib to'qiroqdirdek boshqa joyim, xunira tursa ham bo'ladi deydigan organizmda, ya'ni anaqada xossada ishlamaydi. Masalan, qo'lingiz qancha quruqlashgan sari, yuzingiz va labingiz ham shuncha quruqlashib boraveradi. Balans chunki badaningizda ham quruqlashib boraveradi chunki organizm shu joyim quriyapti shu joyga namlik yetkazib berishim kerak oziq yetkazib berishim kerak deb to'g'ridan to'g'ri bu tarafga ko'proq o'tkazganligi va boshqa joylarga yetkazib berish o'rniga avvalbor birinchi u tarafga o'tkazib berayotganligi sababli aynan boshqa joylarga ham namlik uchun yaxshi yetishmasdan boshqa joylarda ham namlik tushib ketishi va ya'ni yuz teringizda, badan teringizda, qo'l teringizda, oyoq teringizda, butun taningizda aynan mana shunaqa bir tezroq qarishga olib kelasizlar. O'shaning uchun ham butun organizm juda muhim. Oyoq teringiz ham juda muhim. Oyog'ingiz terasi tavallar yorilib yuradigan inson. Ishingiz qanaqa ish bo'lsa, qattiq nazar uyga keldinglarmi, ish tugadimi? Sizlar shunday dehqon bo'lib ishlasizlarmi? Ko'chada ishlab qilib keldinglar, tugadi uyga keldinglarmi? Krem qo'yinglar va oyog'ingizga bo'lsin, qo'lingizga bo'lsin. Qo'yib salafanga o'rab o'rab olgan holda agar sizlar mana shunaqa bir dehqon anaqa odam bo'lsa, 1 soatgacha bekilib kutishingiz mumkin. Agar yo'q dehqon emas, shunaqa bir tozalov ishida ishlaydigan odamni 10-20 daqiqa kuttirsa bo'ladi. Salafanda aynan kremlarni qo'yib turib, shunaqa qilib, keyin qo'llaringizni ham oyoqlaringizni ham yuvmagan holda ertasi kuni kutib, ertasi kuni yuvasini qizlar. Aynan shu holda davom etsangiz, butun organizmlarga yaxshilik qilgan va butun organizmingizga yosharishida yordam bergan bo'lasizlar. Shu narsalarni nazarda tutgan holda ishlasangiz, rostdan ham yaxshi foyda ko'rasizlar. Demak, bugun sizlarga 3 ta mahsulot ko'rsatdim. Endi asosiy savollardan biri. Agar 3 ta mahsulotdan bittasini olishga to'g'ri kelganda, qaysi birini olardim? Qizlar, 3 ta mahsulotdan bittasini olishga to'g'ri kelganda, mana shu mahsulotni olgan bo'lardim. Narxi skidka vaqtida olsanglar 7-7,5 balga olasizlar, balmiş dollarga olasizlar, 7-7,5 dollarga olasizlar. Sifatrasi zo'r, namlantirishi ham juda ham yaxshi, kuchli namlantiruvchi, kuchli oziqlantiruvchi juda ham yoqtiradigan mahsulotga aylanib qoladi. Yo agar pulim bor, tugasa tugaversa, lekin qo'lim ham, butun organizmim ham chiroyli bo'lsin desangiz, buni olasizlar. Buni narxi biroz qimmatroq, bu professional mahsulot bo'lgani uchun narxini 30 dollardan baland olasizlar qizlar. Endi keyingi mahsulotlar, o'rtacha ta'sir qilsa ham mayli, tezroq tugab qolsa ham mayli deydigan insonlar va atir hidini xohlaydiganlar bo'lsa 3 dollarga buni olsanglar bo'ladi bemalol. Lekin hid bo'yicha hech bir shunga yetmaydi. Buni hidi juda ham zo'r, juda ham shirin va ancha-muncha atirlardan ko'ra ko'proq qo'luvchi hid beruvchi bir mahsulotlardan biri hisoblanadi qizlar. Bugungi sizlarga gapirmoqchi bo'lgan mahsulotlarim shulardan iborat edi. Agar mabodo savolingiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyalar qoldirishingizda, Instagramdan murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimda ko'rishguncha, xayr!